İftarda va suhurda qilinadigan Uyg'urcha duo. Savol: Assalomu alaykum. İftarda va suhurda qilinadigan Uyg'urcha duoni deb bergan bo'lsalar. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. İftar qilishdan burun shundaqla kun bo'yi duo qilish mustahabdir. Chunki ro'za tutqushining duosi ijobat bo'ladigan duolardandir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam cho'qimki ro'zadarning iftor qilganda rad qilinmaydigan bir duosi bo'ladi degan. Bu hadisdagi iftor qilganda degan ibora iftor qilishdan burun deganni, iftor qilib bo'lgandan keyin deganni bildiradi. Shunga har ikki vaqt duo qiladigan vaqtdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 3 kishining duosi quruq qaytarilmaydi. Ro'zadarning iftor qilguvchi bo'lgan arliqda adolatlik hokimning va zulmga uchrag'uchining degan. Bu hadisdagi iftor qilguvchi degan ibora iftor qilishdan burungi chaqni, balki butun kunduzini ko'rsatadi. Imom Navaviy deydiki, bu ibora ro'zadarning duosining kunduzning dastlabdan oxirigacha mustahabligini taqozo qiladi. Chunki u shu jarayon mobaynida ro'zador deb ataladi. İftar qilganda o'zi bilgan mazmuni yaxshi duolarni qilsimi bo'ladi. O'ziga, bola chaqalarga, ota-onasiga, do'st yaronlariga, hatto barliq musulmonlarga duo qilsa, texmi yaxshi bo'ladi. Eng yaxshisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va sahobalar qilgan tuvandagi mazmuni mo'l duolarni qilishdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq duo qilgan: "Zahaba az-zama'u va batallatil uruqu va thabata al-ajru inshaalloh." Usuzliq tugab, tumirlar namlanib, ro'za tutganning ajri yozildi inshaalloh. Buning iftor qilib bo'lganda qilingan duolarga aniq. Hazrat Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma bolalarini to'plab mundaq duo qilgan: "Allohumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li." Ey Alloh, sening hamma narsani qoplagan keng rahmating bilan mening gunohlarimni mag'firat qilishingni so'rayman. Allohumma laka sumtu va ala rizqika aftartu. Ey Alloh, sen uchun ro'za tutdim. Sening bergan rizqing bilan iftor qildim. Ammo suhurliqda muayyan bir duo yo'q. Xohlagancha duo qilsa, istig'for aytsa va payg'ambarimizga durud aytsa yaxshi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki, Rabbimiz tabaraka va taolo har kechasi kechining oxirgi 3dan 1 qolganda dunyo osmoniga tushib, kim menga duo qiladi, uning duosini ijobat qilay. Kim mendan tilaydi, uningga tiligini beray va kim mendan mag'firat tilaydi, uni mag'firat qilay deydi. Istig'forning eng kattasini o'qsa, texmi yaxshi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Ey Allah, sen mening Rabbimsan. Sendan o'zga haq iloh yo'q. Sen meni yaratding. Men sening bandangman. Men sana bergan ahdam bilan va'damda kuchimning yetishicha chang turmoqdaman. Qilmishlarimning sharridan saqlanish uchun sendan panohlik tilayman. Menga bergan ne'matlaringni e'tirof qilaman. Gunohlarimni iqror qilaman. Meni mag'firat qilgan. Chunki gunohlarni faqat sen mag'firat qilasan. Yana bu duoni qilsam bo'ladi. Allohumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri va aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi va aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharrin. Ey Allah, bütün ishlarimning himoyachisi bo'lgan diyonatimni isloh qilgan, yashashim uchun kerak bo'lgan dunyoliqimni tuzatgan, barar joyim bo'lgan oxiratimni yaxshi qilgan, hayotimda yaxshi ishlarni ko'p qilishga muvaffaq qilgan, o'lim orqali meni dunyoning butkul yomonliklaridan xotirjam qilgan. Ubay radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechining 3dan 1 o'tsa, o'rnidan turib, ey insonlar, Allohni ko'p yod etinglar. Birinchi sur chalinadigan vaqt yaqinlashib qoldi. Uninga ergishib ikkinchi sur keladi. O'lim dahshat bilan keladi deydi. Men, ey Allohning elchisi, men sizlarga ko'p durud aytay deyman. Duoyimning qanchaligini sizning durudlarga ayrsam bo'lar degan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xohlagancha dedi. Men 4dan 1ni qilaymi desam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xohlagancha dedi. Men yerimini qilaymi desam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xohlagancha dedi. Men 3dan 2sini qilaymi desam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana xohlagancha qilgan. Agar ko'p qilsang o'zing uchun yaxshi dedi. Men barliq duolarimni sizga durud o'qishga qarasam-chu dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u chaqda g'am qayg'uning ko'tarilishiga kifoya qiladi. Gunohlaring mag'firat qilinadi dedi. Qadr kechsa Ramazonning oxirgi o'rnida bo'lish ehtimolligi cho'ng. Bu kechalarda
Allahumma innaka afuvun tuhibbul affa fa'fu anna. Ey Allah, sen afu qilg'uchisan, afuni so'ysan. Shunga bizni afu qilib o'tkaysan deb duo qilish afzal bo'lg'achqa, Ramazon kechalarida shundaqla suhurliq yegandan keyin shu duoni qilsa yaxshi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahajjud namozi o'qish uchun uyg'onganda qilgan bunu duoni o'qisimi yaxshi. Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna. Wa lakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna. Wa lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa lakal hamdu. Anta al-haqqu wa wa'duka al-haqqu wa liqa'uka haqqu wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun. والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. إي الله بارلق عند سنة سنغل خاستر. Sen asman zaminni va barliq maxluqotni o'z qudrating bilan turg'izg'uchidirsan. Barliq hamda sana sangli xasdir. Asman zamin va jimi maxluqotning igdorchiligi sening ilkingdadir. Barliq hamda sana sangli xasdir. Sen asman zaminni yo'ritquchisan. Barliq hamda sana sangli xasdir. Sen haqdirsan. Va'dang haqdir. Sana uchrashish haqdir. So'zing haqdir. Jannat haqdir. Do'zax haqdir. Payg'ambarlar haqdir. Muhammad sallallohu alayhi vasallam haqdir. Qiyomat haqdir. Ey Allah, sana bo'ysundim, sana ishondim, sana tavakkul qildim, sana qaytdim. Sen bergan hujjat bilan davolashdim. Tenib turib olganlarni hukmingga topshirdim. Shunga mening ilgari va keyin qilgan gunohlarimni, yoshurun va oshkora gunohlarimni mag'firat qilgan. Sen xohlagan bandalaringni oldida qilg'uchisan. Sen xohlagan bandalaringni keynida qilg'uchisan. Sendan o'zga iloh yo'qdir. Yana bir rivoyatda: "Va ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddim va antal muakhir." La ilaha illa anta. Sen mendimi bakrak biladigan qilmishlarimni mag'firat qilgan. Sen ilgari qilg'uchi va kechiktirguchisan. Sendan boshqa haqiqiy iloh yo'qdir deydi deyilgan. To'g'risini Alloh bilir. Fatvoda Doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 3-tom.